Assalomu alaykum YouTube obunachilari, chorva qo'y ishqibozlari, kanalimiz mehmonlari, kanalimizda ashaddiy obunachilari. Avvalambor assalomu alaykum. Egizakchi so'ragan aka ukalarimizga Xudo xolasa jonivorlar Otabek akamizni qo'rasiga kelganmiz. Assalomu alaykum. Optimchi. Aka, assalomu alaykum. Akalar, xudo xohlasa 5 ta partiya qo'y qo'yib beramiz. Egizakchilarni ham zo'rlari kelgan. O'ta nima deydi? Legendalari kelgan. O'ta zo'rlari. Bitta ko'rsating Usmon, egizakchilar. Jonivorlarni qaranglar akalar. Bir soat bo'lsa bir soat ham, 2 soat bo'lsa 2 soat ham emizib turaver ekan, mana qimirlamay. O'ta mehribon ekanda aka O'ta bolalariga Xudo xolasa akalar. Xudo xolasa jonivorlar o'ta chiroyli akalar. Usmon, buni bitta bolasi qo'chqor, bitta bolasi sog'liq. Narigimizda ham bitta bolasi qo'chqor, bitta bolasi sog'liq. O'ta go'zal qo'ylar. Mana qo'y отдельно, u qo'y отдельно bo'ladi narxi. Bitta aytolmaymiz. Bular Aha. bir xil emas qo'ydi haligisi. Mana shu qo'yni bitta olinglar. Jonivor. Shu qo'yni narxini aytib ketaylik. Sori variantidan so'ragan aka ukalarimizga video tashlab qo'ysalaring inshaalloh akalar. Sizlarni deb kimdir Xudo xolasa egizakchi qo'y qidirayotgan aka ukalarimiz, hoji tog'a, hoji onalarimizga yetib borish uchun Xudo xolasa aka bitta ma'lumotini aytib o'ting buni. Ukaxon, buni tishi 4 tishdan endi 6-tishga chiqaryapti. Ikkinchi bolalar, bitta bolasi qo'chqor, bitta bolasi sog'liq. Qo'y o'zi hisori qo'y. Xudo xolasa yeb ichish hamma yo'g'i sinovdan o'tgan. Buni 10 million so'mga beramiz narxiga kelsak. Narxi 10 million, 10 million so'mga. Telefon qilishaveradi, 10 million so'mga yetkazib beramiz. Barakasini bersin Toshkentgacha. aka. Xo'p. Endi dastlabkisi vodiy bo'ylab Toshkentgacha. Vodiy bo'ylab Toshkentgacha shunday. Endi mana qo'yimizni ko'rsating. Bu Jonim. qo'yimiz o'ta boshqacha qo'y. Bitta bo'lakchasidan aka. Quloq boshi buta ekan onasini ham. Mana shuni o'tkazib yuboringlar. Buni xotirjam qilaylik. Xudo xolasa Buni mana tishi. Bunikini ham nariginikini ko'rsatmabmiz uka. Mana. 4 tish. 4 tish. Bolalari qarang. Ikkinchi bolalar ha shunda ha 4 tish bo'lsa. Bolalari ham ikkinchi bolalar. Shalpon quloq. Shalpon quloq variantida akalar Xudo O'ta xolasa. zo'r. Uzunlig'ini qarang, qo'yni ham o'ta zo'r. Mehribon ekan, o'ta mehribon ekan. Bolalar ham simjun ekan aka bu. Bolalar ham simjon, mana qo'chqor dumbasini qarang. To'yga haydaydigan qo'chqorni dumbasiga o'xshatibdi-da, shu ikkita bola boqilgan. Badani ham zo'r narsa. O'ta ham Xudo xolasa akalar yaxshi variantidan Xudo xolasa. Buni narxi o'ziga yarasha. Aha. Qo'ydi sifatiga, simbatiga, bolalariga hammasiga yarasha 11 million 700 mingga Alloh barakasini bersin. Toshkentgacha Bor baraka aka, joningiz omon bo'lsin. 11 million 11 million 700 ming so'm. Buniki ham bitta bolasi qo'chqor, bitta bolasi sog'liq. Oyog'i oqi, oyog'i oqi, oyog'i oqi so'lg'u ekan akalar. Qop-qorasi qo'chqor. Qora qo'chqor ekan. Ikkalasi ham. Ina ham simjum. Ina ham tulayotgan, o'zi tulab junlari to'kilib hamma yo'g'ari. Akalar 11 million 700 ming so'mga vodiy bo'ylab Toshkentgacha dastavkasi ichida ekan, Xudo xolasa aloqaga chiqamiz. Otabek aka bugunga necha partiya qo'yamiz? Bugunga bir 5 partiya, 6 partiya Xudo xolasa qo'yib beramiz. Joningiz omon bo'lsin aka, savdoyingizga Alloh barakasini bersin. Akalar, Xudo xolasa ikkinchi partiyamizni boshlab oldik inshaalloh akalar. Otabek aka buni ma'lumotini aytib o'ting aka. Buni mana mono qo'y bilan bu qashqa qo'y bo'g'oz. Mana ko'k ha? Ha, ko'k bilan ha, mana shu ikkovi bo'g'oz. 3 ta qo'zi qisir. 3 ta qo'zi qisir variantida. Endi 100% aytib bo'lmaydi, Xudo xolasa qisir. Qo'chqor bilan yurgan lekin. Qo'chqor bilan yurgan. Mana bitta qo'zi, bitta 4 tishi bo'g'oz. 4 tishdan 6 tishga chiqyapti ekan. Yelinlarini ham bir ko'rsatib qo'ying. Orqalari, bo'ydoqlarini mana. Jonivorlar. Mana. Tashlab qolibdimi? Ha, Bor ekan, yelin tashlab qolibdi, mana. Ukaxon mana. Orqalari ham qizarib, bu bolasi ham naq kelyapti. Xotirjam tekshirib olishaveradi. Xudo xolasa akalar. Ikkita bo'g'oz, 3 ta qisir variantidan Xudo xolasa akalar. Mo'g'al dumbasini olib qo'yibdi. Jonivorlar. Jonivorlar ham yorma dumba, semiz badani zo'r qo'ydilar. Dumba. Xudo xolasa puli yengil yusqon bo'ladi. Aha. Qani? Hozir vaqtimiz cheklangan, tez-tez gapirib qo'yaylik, aslida hali o'qilganimiz yo'q. Ana uni hammasini bir joyga olaman degan odamga 3 million so'mdan Alloh barakasini bersin. Bor baraka aka. Joningiz omon. 15 million bo'ladimi? 15 millionga Xudo xolasa vodiy bo'ylab Toshkentgacha yetkazib beramiz. Og'allar armonda, og'allar darmonda, omag'allar armonda. Joningiz omon bo'lsin aka. Mana, uka, Allohim savdoyingizga baraka bersin. 3 million 200 ming so'mdan vodiy bo'ylab Toshkentgacha 3 dastlab million so'mdan 200 ming yo'q. 3 million so'mdan akalar. Vodiy bo'ylab Toshkentgacha dastavkasi ichida. Bitta ikkita olamiz deganlargacha aka. Bitta ikkita olamiz deganlarga tanlashaveradi, kelishaveradi. Bitta qo'yimiz unda, bitta qo'yimiz unda. 5 ta qo'y, 5 ta qo'y, 5 qo'l deydi. Bir xil emas, 5 qo'limiz ham mana shunday. Mana qo'ying yoqdi uka, menga jo'natib ber deyishsa, kelishaveramiz, kelishib jo'natib beraveramiz. Akalar bitta ikkitaga plyus minusi bor ekan, xudo xolasa. Inshaalloh akalar aloqaga chiqaverasizlar, akam 24 soat aloqada ekanlar inshaalloh. Otabek aka, keyingi partiya boshlayveramizmi? Keyingi partiya boshlayveramiz uka. Xolasa akalar, 3-partiyamizni ham boshlab oldik. Otabek aka, bitta ma'lumotini aytib o'ting aka buni. Ukaxon, bular bo'g'oz. To'rroviya. Naq bo'g'oz. Naq bo'g'oz. Ikkitasi qo'zi, ikkitasi 4 tish. Ikkitasi qo'zi, ikkitasi 4 tish variantida, xudo xolasa. Yosh narsalar ekan aka, xudo xolasa. Yosh, xudo xolasa 5 yil 10 yil bolasini olib yurishaveradi mazza qilib og'anada. Xudo xolasa joningiz omon bo'lsin aka, Alloh savdoyingizga baraka bersin. Aytganingiz kelsin, qo'ylar xudo xolasa hamma yo'q zo'r, to'rtam qo'ylar. Yo'lida aytib qo'yaylik, tas tus qilib. Buni 4,5 million, 4,5 million qilmaylik, mana uni 4 million emas, 3 million 800 mingdan vodiy bo'ylab Toshkentgacha barakasini bersin aka, joningiz omon bo'lsin. Xudo xolasa akalar 3 million 800 ming so'mdan vodiy bo'ylab Toshkentgacha dastavkasi ichida bo'ldi akalar. Xudo xolasa aloqaga chiqaverasizlar inshaalloh. Aka, bitta tishini ko'rsatib o'tamizmi? Ha, tishini ko'rsatishimizdan tashmadi, bor-borisi ham ko'rishaveradi. Mana. Mana. Bunisi mana qo'zi. Narigilari ham shuni o'zi. Shuni o'zi. Hammasi joningiz omon bo'lsin. Aka, keyingi partiya boshlayveramizmi? Keyingi partiyani boshlayveramiz. Akalar, 4-partiyamizni ham boshlab oldik. Xudo xolasa akalar, turgan joyimiz Namangan viloyati, To'raqo'rg'on tumani, o'sha mashhur Saroy qishlog'i Shovon mahallasida arzonchi, optimchi Otabek akamizni qo'rasidamiz akalar. Aka, bitta ma'lumotni aytib o'ting bularga. Bo'ldi, qashqa qo'zimizni bitta ko'rsatib. Qashqa qo'zimiz. 2 million 500 ming so'mga ozgina xayron qilib beramiz. 2 million 500 ming so'mga. 2 million 500 ming so'mga. Mana ikkita bo'g'oz qo'yamiz, naq bo'g'oz qo'yamiz. Yelinlari mahinda bo'yatdi. Ikkalasini 6 millionga. Yoshlari chicha kattaroq. Yoshlari chicha kattaroq variantida. Suyagi butun, ammo mana shu qo'ylar misol uchun ertagadan keyin tuv bersa ham, 3 milliondan bolalarini kerak bo'lsa berishmaydi. Bir oy, 2 oy boq. 3 milliondan bolalarini berishmaydi. Akalar, bunaqa narx bozorda ham yo'q akalar, xudo xolasa. Ikkitasi 6 million, bittasi 2 million 500 ming so'mga. Bularning ham dastavkasi Toshkentgacha. Vodiy bo'ylab Toshkentgacha. Barakasini bersin. Aka, joningiz omon bo'lsin. Aka, yana partiyada qo'y qo'yamizmi, yo'qmi? Egiz qo'yamiz bor, bitta egiz qo'y. O'shani qo'yaylik zo'ridan. Boshlayveramizmi keyingisini? Boshlayveramiz. Akalar, xudo xolasa 5-partiyamizni ham boshlab oldik. Jonivorni qaranglar akalar, yemizishini. Jonivorni qaranglar, kamerani ichiga kirib ketaman deydi aka bu. Jonivor. Uka, qo'yda yoshlari zo'r, bitta balasi mana qashqasi qo'chqor, sariq arashani sovliq uka. Sariq arashani sovliq akalar. Yoshi ham 6 ta yoshi. 6 ta. Mana quloqlarini qarang butunligini. Icha tortingchi aka. Aybi qo'ydi. Ozgina ayb bor, aybi og'riqroq. Aybi og'riqroq. Mehnat talab. Boqadigan narsalar aka. Emizishini qaranglar akalar. Puli ham yo'lida bo'ladi xudo xolasa. O qaranglar akalar, stoykasi ham. Xudo xolasa aka, video cho'zmay bitta narxini bomba qiling aka. Arzonchi optimchiligingizga borasiz lekin. Bo'ldi uka, ham mana qarang. 9 million emas, 8 million 500 mingga Alloh barakasini bersin. Bor baraka. Aka, buni dastavkasi vodiy bo'ylab Toshkentgacha, xudo xolasa. Jonivorni qaranglar akalar. O'ta mehribon aka. O'ta mehribon, stoykasi ham cho'tki variantidan akalar. Videoga bittadan like bosib obuna bo'lib qo'yinglar. Inshaalloh akalar qo'llab-quvvatlab tursalaring, inshaalloh akalar yanada sifatlilarini, yanada chiroyli, yanada pul arzonlarini chiqarishda davom etamiz. Akalar, bozorda bu narx yo'q. Bozorda ola olmaysizlar. Xudo xolasa akalar, video syomkamiz Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumani o'sha optimchilar yig'ilgan Saroy qishlog'ida Shovon mahallasida bo'lib o'tdi. Arzonchi Otabekdan bo'ldi akalar. Videomiz bittadan like bosib qo'yinglar. Akalar, like bosib, qo'llab-quvvatlab, izohlarini qoldirib turasizlar. Podpishkada bo'linglar akalar. Xudo xolasa bundan ham arzonlari, bundan ham zo'rlari xalqimizga yoqadiganlardan olib kelaveramiz. Olib kelishda charchamay harakat qilaveramiz. Joningiz omon bo'lsin. Yurtim deb yonib yashayveramiz. Joningiz omon bo'lsin, Allohim savdoyingizga baraka bersin. Akalar, keyingi videoda ko'rishguncha deb qolamiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.